Şu, keyin yana bitta maslahatim, bolalarda oyog'i chaqaloqlar, 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda oyog'ida doim paypoq bo'lsin. Ko'pchilik issiqlab ketdi deb paypoqini yechib qo'yishadi. U noto'g'ri. Bola 3 yoshgacha bo'lsa ham oyog'ida doim paypoq turishi kerak. Chunki oyoq agar sovusa, o'zi bizda eskida xalqda ham bor-ku, doim oyog'ingda anaqa issiq tursin deb. Xuddi shu bolalarda onalar, iltimos, oyog'ini sovqattirmanglar. Oyog'i doim issiq bo'lsin. Mayli, bu yog'i yozda yengil kiyintirib qo'yinglar, oyog'i issiq bo'lsin. Mana shu ikkita holat.